Bundan tashqari, hozir o'sha dokazanda urologlar tomonidan ham bu isbotlangan 5 yilda pampersiz suvet tuyalari bilan belgisilar-ku, uni ham qizlar juda ham zarari bor, o'g'il bolalarga ham, qiz bolalarga ham. O'shaning uchun lichna man 5 yilga qarshiman. Mayli yotqizgilar kelyapti, bir pas uxlaganida pampersni ozgina belab qo'yinglar, o'sha uxlab turgandan keyin yana olinglar. 5 yilda osmonga qaratgan holatda emizib ketasizlar. U kekirmagandan keyin, bolani emiz bo'lgandan keyin, qarshi bergandan keyin tik holatda to'g kekirmagunicha ushlab turish kerak. Aslida emizasizlar yana ustini yopib, ishlarni qilib ketasizlar. Bola qo'yni aynib qusganda tasavvur qilinglar, bir xil bola fontan qilib qusadi, ovqat hazm bo'lmaydi. O'sha qusgani burniga, og'ziga qaytib kirib, nafas yo'llarini bekitib qo'yib, shunaqa holat bilan nobud bo'lgan bolalar ham ko'p.